taraqqiyotning bugungi bosqichi har bir tarmoq kabi bojxona organlari oldiga ham o'ta muhim vazifalarni qo'ymoqda. Ana shu maqsadda Davlat bojxona qo'mitasining 4 Qashqadaryo, Sirdaryo, Xorazm va Toshkent viloyatlari boshqarmalarida yangi faoliyat, masofaviy elektron deklaratsiyalash bojxona postlari tashkil etildi. Bugungi kunda vaqt va xarajat sarfini qisqartirish har bir sohada muhim ahamiyat kasb etmoqda. Aynan bojxona organlarida ham ushbu masalaga jiddiy e'tibor berilyapti. Masalan, Toshkent viloyati bojxona boshqarmasi tarkibida tashkil etilgan masofaviy elektron deklaratsiyalash bojxona postini olaylik. Bu yerda yaratilgan qulaylik va imkoniyatlar tadbirkor va ishbilarmonlar uchun juda qo'l kelmoqda. Demak, post faoliyati bilan yaqindan tanishamiz. Avvalambor xush kelibsiz bojxona postimizga. Bizning bojxona postimiz 2021 yilda 1 oktyabr kuni tashkil topgan. Shaxsiy tarkibimiz 30 nafar xodimdan iborat. Demak, bu bojxona postida hozirgi kunda Toshkent viloyatida faoliyat yuritayotgan tadbirkorlarimizni eksport-import yuklari rasmiylashtiruv amalga oshiriladi. Demak, xabaringiz bor, bojxona rasmiylashtiruv elektron tarzda amalga oshiriladi hamda xavfni boshqarish tizimi keng qo'llanilgan holda. Ya'ni tovarlar hamda tadbirkorlarni xavflilik darajasiga qarab sariq, yashil hamda qizil yo'laklarga ajratib bojxona rasmiylashtiruv amalga oshiriladi. Demak, bu bojxona postimizda amalga oshirilayotgan rasmiylashtiruv oldin to mana shu 2021 yil 1 oktyabrgacha bo'lgan muddatda viloyatimizda 7 tashqi iqtisodiy faoliyat bojxona postida amalga oshiriladi. Hozir o'sha 7 tashqi iqtisodiy faoliyat bojxona posti rasmiylashtiruv hammasi markazlashib bitta masofaviy elektron deklaratsiyalash bojxona postida amalga oshirilib kelinmoqda. Misolda keltiraylik, hozir mana bojxona yuk deklaratsiyasini rasmiylashtiruv jarayonida turibdi. Chegara bojxona postidan tovar transport vositasi kirib keldi. Tovar transport vositasi kirib kelib, manzil bojxona postiga yuboriladi. Manzil bojxona postiga yuborilgandan keyin tashqi iqtisodiy faoliyat qatnashchisi yo'l yuk hujjatlari hamda boshqa hujjatlar asosida bojxona yuk deklaratsiyasini shakllantirib, rasmiylashtiruv uchun jo'natadi. Xavfni boshqarish tizimi tomonidan jo'natilgan ma'lumotlar qayta ishlanib, yo'laklarga taqsimlanadi. Hamda avtomat ravishda kerakli xodimga yo'naltiriladi. Xodimga yo'naltirilgan bojxona yuk deklaratsiyasi hamda unga biriktirilgan, demak, yo'l yuk hujjatlari tegishli normativ huquqiy hujjatlarga mos kelishi tekshirib o'rganilgandan so'ng yakuniy qaror qabul qilinadi. Bir kunda o'rtacha nechtagacha elektron deklaratsiyalar kelib tushadi ushbu postga? Mazkur bizning bojxona postimizda demak bir kunda 600 ta bojxona yuk deklaratsiyalari rasmiylashtiruv amalga oshiriladi. Demak, mana shu deklaratsiyalarda hammasi xavfni boshqarish tizimi joriy qilinmasdan oldin qog'ozda bo'lganmi bular? Elektron ravishda bo'lgan. Undan oldinroq muddatda hammasi qog'ozda bo'lgan. Demak, tadbirkorlarimiz yo'l yuk hujjatlarini asllarini hammasini olib kelib, bojxona yuk deklaratsiyasini demak elektron shakllantirib, uni printerdan chiqarib, hammasini qog'oz shaklida olib kelingan. Oddiy bojxona yuk deklaratsiyasini ro'yxatga olish kitoblari bo'lgan. Bir nechta u bojxona rejimiga qarab. Undan tashqari yakuniy bo'lmagan bojxona rejimlarimiz bor. Ya'ni bojxona ombori, vaqtincha saqlash, qayta ishlash, shunga o'xshagan yakunlanmagan bojxona rejimlari bor. Tadbirkorlar bu yerga kelmaydi. Tadbirkorlar bu yerga kelmaydi. Tadbirkorlar hamma hujjatlarni skanerlab bojxona deklaratsiyasiga ilova qilinadi. Demak, ular yo o'sha tadbirkorlik obyektini ichidan yoki uydan turib ham jo'natish mumkin. Xuddi shunday. Endi savol tug'ilyapti-da, bugungi kunda vaqt sarfi bilan xarajatni qisqartirish eng dolzarb masalalardan biri. Hozir mana shunday sharoitlar mana tadbirkorlar uchun yaratilgan ekan, bunga tadbirkorlarning fikri qanaqa bo'lyapti? Bo'lmasam amalda ko'raylik shu narsani. Bugungi kunda tadbirkorlarimiz hujjat ko'tarib kelishi shart bo'lmay qoldi. Sababi hozir mana zamonaviy texnologiyalar bilan jihozlangan, ko'rib turganingizdek, demak, mana video muloqot orqali tadbirkorimiz aloqaga chiqqan. Ayni paytda mana shu tadbirkor hozir qaysi postda joylashgan? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Men tadbirkor Tolib Umidman, Vakil Suv korxonasidan. Rasmiylashtiruvlarimiz yaxshi ketyapti, Xudo xolisa. Mana elektron tizimga o'tgandan keyin ishlarimiz ancha yengil bo'lib qoldi. Ilgari qanaqa bo'lgan mana shu tadbirkorlik faoliyati bilan ko'pdan beri shug'ullanayotgan bo'lsangiz, qog'ozda deklaratsiya to'ldirish paytlari bilan hozirgi jarayonni bir qisqacha taqqoslab bera olasizmi? Qog'ozda to'ldirgan paytlarimizda, hop, borib dokumentlarni olib kelganimizdan keyin qog'oz shaklda buni oldin ko'rsatardik. Qancha vaqt ketardi o'sha paytda? Paytida
Müşküller vakit kitpolardı, bir hafta giden var kolardı. Hazır beni bir gün daha aşma yaptık dokalıca, hücretlerimizi olamız. Dekoratlarını tayin edelim, dokumentlerini skanör kılamız. Aşımız dokalıca bir gün de abi yüklerde basın. Kanalı bölüm, yüklerimizi açık bir dokumda. Hazır siz kaç postta oturupsuz aynı payette? Ben hazır aynı payette, Nazarbek Başkanı postta oturuyorum. Amalga oshirilayotgan rasmiylashtiruvlaringiz asosan qaysi yo'lda amalga oshirilyapti? Endi endi ancha zamir ishlagan korxonamiz hali yashil yuritmoqda. Demak, rasmiylashtiruv qanchaga cho'zilyapti? Bojxona deklaratsiyasini taqdim qilganingizdan keyin. Bojxona deklaratsiyasini taqdim qilganimizdan keyin 11-15 minutda raqam olamiz. Demak, ilgariga 2 kun, 3 kundan mana 1 soat, 1 yarim soatga qisqartdi. Demak, bojxona postimiz tashkil qilingandan buyon 32 mingdan ortiq bojxona yuk deklaratsiyalari rasmiylashtiruv amalga oshirildi. Davlat byudjetiga 1 trillion 200 milliarddan ziyodroq so'm pul mablag'lari undirildi. Shu qatorda xo'jalik yurituvchi subyektlarga zavod fabrikalarini modernizatsiya qilish, ishlab chiqarish jarayonini jadallashtirish maqsadida olib kelingan asbob-uskuna, xomashyo va boshqa qismlarga 1 trillion 300 milliardga yaqin bojxona to'lovlaridan imtiyozlar qo'llanildi. Bu kabi amaliyot bir qator xorijiy davlatlarda, jumladan Rossiya, Amerika Qo'shma Shtatlari, Yevropa Ittifoqi, Janubiy Koreya, Yaponiya va Turkiyada yo'lga qo'yilgan. Masalan, Rossiya Federatsiyasida 2018-2020 yillar davomida sinov tariqasida 600 ta rasmiylashtiruv postlari o'rniga 16 ta elektron deklaratsiyalash markazlari tashkil etilib, hozirda ular tomonidan 99% yuklar rasmiylashtirilmoqda. Shu bois mamlakatimizda ham bosqichma-bosqich raqamli bojxona tizimiga o'tish, faoliyatda inson omilini qisqartirish, iqtisodiy xavfsizlikni ta'minlash, mahalliy ishlab chiqaruvchilar va tashqi iqtisodiy faoliyat ishtirokchilari manfaatlarini himoya qilishda davlat bojxona xizmati organlari ham bir qator istiqbolli loyihalarni amaliyotga joriy etmoqda. Bojxona haqida gap ketganda, birinchi galda yurtdoshlarimiz ko'z oldida bojxona chegaralari orqali olib o'tiladigan tovarlar va ushbu tovarlarga to'lanadigan bojxona to'lovlari hamda bojxona imtiyozlari ko'z oldiga keladi. Biz daromadlar va bojxona statistikasini yuritish bo'limi xodimlari faoliyatimiz davomida bojxona to'lovlari hamda bojxona imtiyozlarini nazarda tutuvchi amaldagi bojxona qonunchiligidagi me'yoriy qonun hujjatlari asosida Toshkent viloyati bojxona boshqarmasining markaziy elektron deklaratsiyalash tashqi iqtisodiy faoliyat chegara bojxona postlari tomonidan undirilgan bojxona to'lovlarini va bojxona to'lovlaridan berilgan imtiyozlarni to'g'ri va to'liq undirilishini nazorat qilib kelmoqdamiz. O'tgan 2021 yil davr mobaynida jami boshqarmamizning tashqi iqtisodiy faoliyat bojxona postlari tomonidan 110 mingdan ortiq bojxona yuk deklaratsiyalari rasmiylashtirilgan bo'lib, umumiy qiymati 6.3 trillion so'm miqdorida bojxona to'lovlari hisoblangan bo'lsa, shundan 2.1 trillion qismini bojxona to'lovlaridan imtiyozlarni tashkil etgan va qolgan 4.2 trillion qismi esa bojxona to'lovlari undirilib, davlat byudjetiga o'tkazilishi ta'minlandi. Albatta, mazkur qulayliklar birinchi navbatda tadbirkor va ishbilarmonlar manfaatlariga xizmat qiladi. Ularning qimmatli vaqtini tejaydi. Ortiqcha oragarchiliklar va qog'ozbozliklarga chek qo'yib, bojxonaga oid eksport va import operatsiyalarini bir necha daqiqa ichida amalga oshirishga imkon yaratadi. Bugungi kunda Toshkent viloyati bojxona boshqarmasi tasarrufida 17 bojxona posti mavjud bo'lib, ular avtomobil, temir yo'l va fuqarolar harakatlanishi uchun xususlashtirilgan. Bojxona tartib tamoyillarini rivojlantirish borasida bir qator hujjatlar qabul qilingan bo'lib, ularning ijrosi borasida qator ishlar olib borilmoqda. Chegara bojxona postlarida bojxona nazorati va rasmiylashtiruvni soddalashtirish va postning o'tkazuvchanlik qobiliyatini oshirish yuzasidan zamonaviy texnik vositalar olib kelingan bo'lib, barcha postlarimiz ular bilan jihozlangan. Bojxona nazorati va rasmiylashtiruvni tashkil etish bo'limi, bojxona chegarasi orqali harakatlanayotgan avtotransport vositalari, temir yo'l transport vositalari, shuningdek fuqarolar va ularning qo'l yuklarini nazoratini olib boradi. Shuningdek, bojxona postlaridagi bojxona ko'rigi, bojxona rasmiylashtiruvini nazoratini ham olib boradi. Masalan, shu yerdan turib mana onlayn kuzatishimiz mumkin. Masalan, Qishko'prik bojxona chegara bojxona posti mana misolda ko'rib chiqadigan bo'lsak, mana fuqarolar harakatini shu yerdan turib onlayn nazorat qilish imkoniyatiga egamiz. Agarda raqamlarga e'tibor beradigan bo'lsak,
2020 yıl davomida chegara bojxona postlari orqali 468086 avtotransport vositasi harakatlangan bo'lib, 39954 ta avtotransport vositalarida 3,73 million tonna tovarlar hamda 529 ta temir yo'l transport vositalarida 6,639,300 tonna tovarlar kirib kelgan. Eng katta chegara bojxonamiz asosan bizda Qishko'prik chegara bojxonasi. Karantin sababli odamlar harakati ancha kamaygan. Oldin kuniga 30 mingtagacha odam harakatlangan. Hozir karantin sabab harakat 1,5 mingtaga tushib qolgan. Dar haqiqat, o'tgan 2021 yil Toshkent viloyati bojxona boshqarmasi faoliyatida oldingi yillarga nisbatan samarali yil bo'ldi deyish mumkin. Masalan, birgina tashqi iqtisodiy faoliyat bojxona postlarida 110 mingdan ziyod bojxona yuk deklaratsiyalari rasmiylashtirilib, 4.1 trillion so'm miqdordagi bojxona to'lovlari davlat byudjetiga o'tkazib berildi. Bundan tashqari, eksportyor korxonalarning ishlab chiqarish quvvatini yanada oshirish maqsadida 2.2 trillion so'm bojxona imtiyozlari qo'llanildi. Tadbirkorlik faoliyatini qo'llab-quvvatlash, raqobatbardosh va import o'rnini bosuvchi mahsulotlar ishlab chiqarish hajmini yanada oshirish maqsadida berilayotgan imtiyozlar asosan 10 dan ortiq turdagi xomashyo, texnologik asbob-uskunalar, maishiy texnika va ularning qismlari kabi tovarlarga qo'llanilgan. Postlarda yashirin iqtisodiyotni qisqartirish, noqonuniy tovar moddiy boyliklarni yurtimiz hududiga kirib kelishini oldini olish borasida ham bir qator chora-tadbirlar amalga oshirildi. Xususan, o'tgan 2021 yil davomida 927 ta ana shu kabi holatlar aniqlanib, ularda salkam 72.2 milliard so'mlik tovarlarning noqonuniy kirib kelishining oldi olingan. Qayd etish kerak, so'nggi yillarda bojxona ma'murchiligini isloq etish, faoliyatni yanada takomillashtirish va samaradorligini oshirish, raqamli bojxona tizimini shakllantirish hamda tashqi iqtisodiy faoliyat qatnashchilariga qulayliklar yaratish borasida keng ko'lamli islohotlar amalga oshirilmoqda. Ular xususida esa keyingi dasturlarimiz orqali yana batafsil ma'lumot beramiz. Akmal Shodiyev, Murod Xo'jayev, Nargiza Zuhurova, O'zbekiston 24 telekanali uchun.